Hurmatli obunachilar, ana ko'rib o'tamiz. Ford Mustang hali ko'rgansizlar. TikTok, Instagram, YouTube'larda bir rosa moda bo'ldi. Sariq bola nomidan tanilgan, real hit topadigan bolaning mashinasi bo'lgan. Andijonlik aka bir yutib olgan edi, mana mana shu mashina endi Andijonga keldi. Mana shu mashina sotuvga qo'yilibdi. Bir qator hozir ko'rasizlar. Bu yerda sifatsiz ham syomka qilyapti. Men ham sizlarga bir qator syomka ko'rsataman. Ma'qul kelganlar esa sotib olasizlar. Xo'p. Anjolli bola, hozir kim sotib olganini ko'rsataman. Motor 5 litrlik, 309 soat kuchi. 8 poршен, 100iga 20 litr, 91lik benzin rasot qiladi ekan. Mashina zo'r. Yurgani qancha edi? 130. 110. 2014-da Ford Mustang 2015 ekan. U yutib olgan ekan, o'zi chiqmadi bozorga chiqishdimi? Yo, yutib olgan ekan. Amakilarning o'g'li bo'ladi ekan, yutib olgan aka o'zlari chiqmab, to salon holatini ko'rsataman. Narxi 45 ming yo 40 ming dollar atrofi shu atrofida adashmasam. Buni besplatni sotib olishgan, anaqa yutib olishgan aslida. O, ochildi. Shart ochsang orqada metan chiqib tursa shunaqa mashinada. Nima bo'ladi aka? No, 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 deyali kuladigan prikol bo'ladi-da. Ha, O'zbekistonsing. Ford Mustang qiziqqanlar qaranglar, shu TikTokda obuna bo'lib, Instagramda obuna bo'lgan uchun besplatni berilgan yutuq. Toshkent partiya nomerlari bilan turibdi. Chiroyli holatda. Mazza qilinishi degan bo'lgan ekan, menimcha pul zarilib qolib, sotgani olib chiqishdi, adashmasam. Bir ko'ramiz hozir. Haqiqiy Mustang-da. Aka, shuni ko'rsatib qo'yaychi salonni. Qani, yuqsin-yuqsin qilib qo'yay. Bismillah, qani. Ana saloni. Lekin tashqari holat vobshe yoraman, lekin ichkari jam emas. Bo'lmaydi, bo'ladigan holatda. Ana saloni. Yurgani 130 ming deyshtim ekan, o'sha eski eshitganlaringdek holati yaxshi. Qani bismillah. Mana bu yerdan hozir bitta bossangiz yurishadi, yurdirib ko'rsatmayman. Zavodni boshqa qilmaymiz, hamma yerda tuman qilish qilib yuboradi agar yurdirsak. Bu mashinani ichimizda sotiladiganlar bo'lsa bilmadim, lekin aksariyat qiziqishga ko'radigan mashina, shuning uchun ko'rasizlar. Narxlarni bir qator ko'rsataman. Nima ko'radi, nima salomlashadi? To'xtang-chi, shuna mashina turganda syomkani to'xtatib bo'ladimi? Bir ko'ray-chi. Turishini qarang. Vah, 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 vah. Aka, bu narx qancha deyapsizlar? 40 ming. Aka, sizlarga bu yutib olgan odamga besplatni keldi aslida bu. Ha, shu obuna bo'lganiga ko'pchilik ishonmasligi mumkin, lekin realni berganda buni, to'g'rimi? Halol haqoni bo'lgan, sizlar obunani bo'lgansizlar, berilgan. Anjonlik akaga. Hozir akanni ko'rsanglar, boshqa aka bo'lgan aslida, u YouTube'da ham boshqada chiqqan, amakisining o'g'li bo'lgan ekan. 100iga 20 ta rasxat qiladi. Hamma yo'q tepalari ochilib yopishlar ishlayaptimi? Ko'rsatsak bo'lamaymi akamni yurdirib? Ko'rsatingchi. Bitta tepani ochingchi aka. Mashinani zavod qilsin. Ana. Kalitni yoqqa qo'ymasa zavod bo'lmaydi-a? Voh, voh. Ana, mana bu ish avtomatik mana bu kirib ketdi. Ana bo'lmasa. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib, o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Havaski bo'ldi-yu. Aka, bitta yurdirib ham qo'yaylik endi. Nima bo'lyapti? Ha, orqani qoraytib yuboryaptimi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Zo'r. Gap yo'q. Malades. Rasmga tushmang.
Agar nomeringizni aytib qo'yasa, ma'qul kelganlar qilishadi agar telefon xudo xohlasa. 91lik 170 76 46 bo'ldi aka. Bu aka kraskasi qanaqa bo'lgan ekan o'zi? Radnoy holat. Ha? Bo'yalgani polni? Qora bo'lganmi? Sariqqa bo'yagan. Sariq bola o'ziga moslaganda endi sariq etib. Qora bola bo'lganda qora bo'lardi. Sariq ekan, sariq bola bo'lib ketdi va. Bo'lardi aka, hisobing?